Kerak. Bo'lmagan gapni gapirma. Tinchlik bayramida harbiy harakatlar taqiqlangan. Hatto ular chidanlik bo'lishsa ham, ular bizning mehmonlarimiz. Bunga bir qarang. Zaytun bargli chambar taqibdimi? An'anaga ko'ra, birlashish marosimini yengilmas beshlikdan birontasi ado etishi kerak. Yo'lbars, qo'ysangchi, bayramga yangilik olib kirish kerak. Bilasanmi, yangi qiyofa, yangi yetakchi zarur. Nefrit sarhoyi kelajak tomon odimlayotganini ko'rsatishimiz kerak. Buning ustiga chambarni taqib bo'ldim. Gapida jon bor. Rostdanmi? Nimanidir o'tkazib yubordimmi? Yo'q. Endi Po kung-fu bo'yicha bolalar o'rtasidagi bellashuvlarga ham hakamlik qilishi kerak. To'g'ri, bu sembop ish. Ha, rahmat. Kutib oling, Chidanning sarkardasi va sardori Simutay.